Мир Шахты kaniydi, yangiliklar to'xtamaydi. Ko'ringlar, yana qanaqa materiallarimiz kelgan. Mana materialimizni ko'ringlar. Qanaqa narsa, shu основасы полностью buni как бархатный materialga qilingan. Har bitta detallar mana qanaqa ishlangan, вообще chiroyli narsalar. Bulardan полностью o'sha chopon, ko'ylak, kostyum, baska hamma narsa qilsa bo'ladi. Juda ham chiroyli, mana. Qaranglar, qanaqa narsalar. Juda ham ranglari zo'r buni. Buni ham bazalariga narsalar topib beramiz. Mana bu joylarini ham отдельно qo'llariga tushirib qilsa, juda ham chiroyli chiqadi mana. Кромка joylari o'sha chiroyli. Ko'ringlar, bu грязный розовый rangda, пайетка lari pudra оттенка qilingan и качество sidan umuman xavotir olmanglar, zo'r. Hop, ikkinchi obrazimiz bu narsamiz вообще необычный, mana бутылочный зеленый такой, голубой ga ham tortadi и gullari полностью фиолетовый, синий lar bilan uyg'unlikda qilingan. Ko'ringlar, qanaqa narsalar. Toshlari ham вообще yonadi. Kimdir shunaqa необычный ranglar kiygisi kelayotgan bo'lsa, albatta bu zo'r variant. Вообще чёткий narsalar. Oddiylikdan charchaganlar uchun albatta чёткий narsalar. Mana aynasi вообще bomba. O'zimga ham rosa yoqdi. Buni просто kostyumlar, ko'ylaklar qilib turib, bunaqa мокрый asfalt gullida bitta rangi bor buni. Shuni moslab atlaslardan qilsa, bazalarini juda ham zo'r chiqadi. Bu materiallarimiz juda ham ko'p kelmagan. Olib ulgurib qolinglar, chunki eksklyuziv narsa baribir ko'p turmaydi. Har bittasi limitda kelgan, unaqa katta metrajlar yo'q. Hammanglarni showroomda kutamiz. Kimgadir qaysidir rangi qiziq bo'lsa, albatta bizga tez yozib zakaz berishingiz mumkin. Bemalol bizga ishonsanglar bo'ladi. Hammasi необычный, hech kimda yo'q. Xudo xolasa, faqatgina Mir Shahti kaniydi. Hammanglarni showroomlarimizda kutamiz.